Mani ensam qotadigan savol. Bugun блинчик pishirgan ekan, блинчик da arabcha yozuv foyda bo'libdi. O, boshqalarga bering bu savolni. В общем, javob bermayman man bunga. Nima qilib beradi sizga arabcha so'z? Qilib berganda shu paytgacha qilib berardi. Hammang chutli arab bo'lib ketmayapsizlar. Nima bo'lyapti? Nima o'zgaryapti hayotingda, qani? Arabcha yozuv chiqibdi. Arabcha o'rganyapsizlar. Arabcha maktabga boryapsizlar. Arabcha yozyapsizlar. Hayotlaringda nima o'zgaryapti? Umrlaring o'tib ketyapti, bo'ldi. Tinch qo'yinglar arablarni. Man ishonmayman bunaqa narsalarga. Mani yomon ko'rsanglar ko'raverlaring. Man ishonmayman bunaqa narsalarga. Man qozoq bo'lib tug'ildimmi, men qozoq bo'lib o'laman, bo'ldi. Bu uchun mani Alloh taolo urishmasa kerak, san men arabcha o'rganmading deb. Aytaman, men mani o'zim qozoq qilib jaratdim deb. Arab qilib qo'yasan unga, bo'ldi. Man shunday aytaman Allohga. Mani qozoq qilib jaratdimi, значит, mening какой-то bir missiyam bor-da. Значит, men Alloh taolo adashmaydi-ku. Yo, adashadimi ekan? Adashmadi-ku. Meni qozoq qilib jaratdi. Men Allohga behisob shukr aytaman qozoq bo'lib tug'ilganim uchun. Sizni o'zbek qilib yaratdi. Siz xursand bo'ling o'zbek bo'lib tug'ilganingiz uchun. Shunaqa. Va men to'g'ri yo'ldaman. Men mana shu gapimga men 100% garantiya beraman. Misol uchun, meni hech kim urisholmaydi, nimaga arabcha o'rganmayapsan deb. O'rganmayman men arabchani. Men qozoqchani 100% bilaman, bo'ldi. O'zbekchani bilaman 100%. O'zbekchani bilganim sababi men O'zbekistonda yashayman-ku. Men o'zbek xalqiga men qozoqman deb turib gapirmayman-ku. Bu ozgina hurmatsizlik bo'ladi. Ancha hurmatsizlik bo'ladi. Shuning uchun men qozoq bo'lganim bilan O'zbekiston davlatida yashagandan keyin men hamma o'zbeklarga men o'zbekcha gapiraman-da. Потому что bu hurmat yuzasidan hurmat qilaman. Uyda mana oilamda hamma bilan qozoqcha so'zlaymiz. Bolalarim bilan, qizlarim bilan полный qozoqcha so'zlaymiz. Ko'chaga chiqqanda, masalan, mahalla qozoqlarniki, hammaga qozoqcha gapiraman, lekin shaharga chiqqanda hammaga o'zbekcha gapiramiz. Nima uchun? Потому что O'zbekistonda yashaymiz. Va bu norma. Men ertaga shu uchun borku, u dunyoda do'zaxga tashlamasa kerak, san nimaga o'zbeklarga o'zbekcha gapirding, san arabcha gapirishing kerak demasa kerak menga hech kim.